Assalomu alaykum o'rtoqlar. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek ishlab chiqarish va savdo kompleksida ishlab chiqarish bozori. Bozorimizda ayni qizg'in pallasidan video obzorimizni boshlaymiz. E'lonimiz bor. Bozorimiz endi chorshanba, yakshanba kunlari emas, endi juma kuni ham qo'shildi. Chorshanba, juma, yakshanba kunlari katta bozor bo'ladi. Bemalol kelishingiz mumkin. Ish vaqti ertalab soat 3 dan to abidgacha bo'ladi. Ayni qizg'in bozor soat 3 dan 9-10 largacha bo'ladi. Bizi birinchi obzorimiz ko'ynichalar. Aka, bu material nima edi? Singapur materialidan ko'ynicha. Necha yoshga tushadi? 3-4 yoshga tushadi. 3-4 yoshlarga tushadi. Narx qancha? 20 000. 20 000 qilib berilyapti. Tikilishlari zo'r. Oldiga mana applikatsiyalar, gullar qo'yilgan. Chiroyli narsa. Mana ranglari bor. Aka, mana shuni ushlab turasiz. Mana ranglarini bemalol ko'rishlar mumkin. Ranglari zo'r. Bu futbolkachalar qancha? 6,5 000. 6,5 000. Material nima? Supreme. Materiali Toshkent Supreme. Oldiga mana toshlar urilgan, zarlar urilgan. Chiqilishlari zo'r, materiali yaxshi. Necha yoshga endi bu? 3-4 yosh. 3-4 yoshga tushadi. Mana rasvetkalari bor. Narx qancha edi bunaka? 6,5 000. 6,5 ming so'm edi. Mana rasvetkalari bor. Mana ko'ynikchamiz ham bor ekan. Bu kamroq qopdi. Qancha edi aka bu? Ular qancha? 15 mingdan beri yuboryapti tugatishga. O'zi necha dona qolgan? 100 tacha qolgan ekan, faqat lekin oq rangi qolgan. Futbolkalar qancha? 9,5 000. Mana 9,5 000dan futbolkachalar. Bu qancha edi bu? 9,5 000dan. Oldi vishipkali. Aka, telefon nomeringiz necha? 91 202. 32 20. Rahmat aka. Qizchalarimizga yana Singapurdan ko'ynicha ishtonchasi bilan. Aka, Singapur bu? Singapurdan necha razmer? 4 yosh, 6 yosh. 4 yosh, 6 yoshga ekan. 2 razmer Singapurdan. Narx qancha aka bulardan? Narxi 16 ming qilib berishyapti ekan. Tikilishlari zo'r. Mana pechatlarni ko'rishlaring mumkin. Oldiga zarlar o'ringan, chiroyli pechatlar o'ringan. Ranglari shular aka? Ranglar bor, 5-6 xil. Yana 5-6 xil ranglari bor. Mana bemalol bog'lanasizlar. Futbolkachalar ham sizdan, futbolka shortik. Ha, 4 yosh. Setka materialdan futbolka shortiklar 4 yoshga. Narx qancha? 10 ming so'mdan zo'rna. Bozordagi srednyi yaxshi narxlardan desak bo'ladi. Telefon nomer necha aka? 99. 99lik? 077. 67. 64-45. 64-45. Rahmat aka. Material. Janzi degan ashilani eshitganmiz, lekin janzi degan material ko'pchilik eshitmaganda. Mana janzi degan materialdan narxini eshitsang yana hayron qolasizlar. Qancha edi bopa? 8 mingdan ko'ynich. Aka, mana shuni ushlab turingda ko'rsin. 8 mingga qanaqa ko'ynicha bor deyish mumkin-da. Mana ko'ynicha bor 8 mingga. Mana materiali zo'r, baquvvat material bu. Haliga yuvsa cho'zilmaydigan, rangi chiqmaydigan, joni qattiq. Nomi ham ajoyib, trenddagi. Mana janzi material ekan. Oldiga mana applikatsiyalar qo'yilgan, tikilishlari zo'r. Qoliq olish kerak 8 mingdan bunaqa narxda bozorda, uncha-muncha bozorda narsa tovar yo'q. Mana ranglari bor, rasvetkalari zo'r, abyom bor. Kimga kerak bo'lsa telefon nomerlari qoldi. Telefon nomerlaringiz necha? 90 lik. 91 lik. 144. 24. 22. Nomerga bog'lanaverasizlar. Rahmat. Opa, bu material qanaqa buni? Xitoy materialidan. Mana ishtonchasi bilan. Razmer necha buni? 4 yosh, 5 yoshga. Narx qancha? 10 ming so'm ekan. Mana chempion narxda qaranglar. Fasonni qaranglar. Applikatsiyalar urilgan mana. Materiali baquvvat. Materiali cho'zilmaydi, rangi chiqmaydi. Tikilishlari, fason, kombinatsiya qilingan. Bemalol, bexijolat olib sotsa bo'ladi 10 ming so'mdan. Mana mana shunaqa rangi ham bor. 2 xil rangi qolibdi o'zi buni? Yo'q, 5 xil bor. 5 xil rang bor o'zi. Hozir bozorda tugab qolibdi. Keyingi bozor chiqadi. Opa, telefon nomeringiz necha? 90 lik. 305. 5907. Bular ham sizdanmi? Aha. Bular qancha? 21 ming. 21 ming so'mdan. Material nima deydi buni? Singapurdan, ha? Mana sumkachalari ham bor ekan buni, sumkachalari ham. Aka, mana shuni ushlab turing. Mana ko'ynicha. Mana sumkachalari ham bor. 21 ming dedingiz-a? Necha yoshga bu? 2 yoshga.
Biryarim ikki yoshga tushsa kerak, biryarim ikki yoshga tushadi, zo'r narsa. Bu ham, demak, o'sha telefon nomerni qoldirdik, shu telefon nomerni opada. Bu ham sizdanmi, opa? Bu qancha? Aka, buni ham ushlab turasiz. Mana. Futbolka shorti, ko'rganmisizlar? Yo'q hali. Polo stildagi tugmalari ham bor ekan buni. Opa, narx qancha buni? 11 ming. 11 ming zo'r narx. Material nima deydi buni? Bambuk materialdan, ha? Mana mana shular. Razmeri? İki üç yaşlar geç şu yerde benim buna. Rahmet opa şu telefon numarı şu yerde kayıtları var. 90'lık 305 7907. Rahmet. Sonra gelirler için dasturxonlar. Dasturxon işlep çıkarış. Uzumuzda çıkıyordu. Arzon dasturxonlar. Lekin sıfatı zor. Eke nahlar tanıştırı var mı? Bula o'zingizda chiqadi, bula? Ha, o'zimizda chiqadi. Akamiz ishlab chiqaruvchi uchun o'zlari. Mana, mana. 100 mingga 3 tadan. 100 mingga 3 tadan. Demak 33 mingdan ha bular aka? Razmeri qanaqa buni? 130 ga 180. 130 ga 180 material nima deydi buni? Nima deydi? Nima? Tosparang deydi. Ha. Tosparang zar materialda. Zar material. Bunisichi? Bunisi mana shu yerdan bu yog'i. Mana shu yerdan. Mana shu yergacha. Mana shu yergacha mana. Ha. Ochkaga 40 mingdan beradi. Pachkaga 40 mingdan. Demak, 3 ta bo'ladimi ichida buni? Yo'q. Yo, dona ham bo'ladi, dona ham bo'ladi. Pachkada 10 ta bo'ladi. Rasvetga. Aralashtirib rasvetga qilib berilaveradi, nechta olinsa? Aralashtirib rasvetga qilib beriladi. Mana 40 ming so'mdan ekan. Buni razmeri necha? 130 ga 180 bu ham. 130 ga 180 o'zi standart hisoblanadi, bu. Bitta xontaxtaga tushadigan razmer. Bitta xontaxtaligiga. 230 ligi bor. Qarang, hammasi pachkada mana bunaqa bo'ladi, mana pachkalangan, mana shu. Bittasini ko'raylik, mana, mana shu pachkalangan holati. Mana shunaqa pachkalangan holatda bo'ladi. Agar olsang, har xil rasvetga qilib berishaverar ekan mana. Bular qanaqa ekan bular? Bular Xitoy. Bular Xitoy ishlari ham bor, mana Xitoy ishlari ham bor ekan. Shu narsalarda original variantlar. Nechigi necha ekan bu? Bularning razmeri 320 bo'ladi, 360 bo'ladi. 180 bo'ladi buni ham. 135 ga 130. Mana shular qancha endi ekan narx mana shularni? Bularni eng arzoni 200 ming beryapti. Eng arzoni 200 ming so'mdan, ha? Mana bular bor ekan, mana bunaqa narsalar bor ekan. Buni mana bu o'zimiz ishlab chiqarish bu. Bu sizlardiki bu. Qancha bu? Chiqarish mana shunaqa razmerda bu ham. 340 330 ga 160. Ha, 160 ga. O'rtasida kurjuvasi bor. Xo'sh, Xitoyga o'xshab ishlanadi. Xitoyga ishlangan, Xitoyda naqa variant. Duplikat. Bu qancha? Buni 165 ming beramiz. Bu arzonroq, lekin sifat qolishmaydi. Materiali xuddi o'sha ko'rjuvalar shunaqa. Hamma narsasi bir xil, sifat qolishmaydi. Bular qanaqa? Mana bular bor, mana katta razmerlar. 10 metrliklari bor, 3 metrliklari bor, 2 metrliklari bor. Bular ham o'zlaringiz ishlab chiqarasizlarmi mana? Istanbul brendni qilib chiqarasizlarmi sizlar? Ha. Akam shunaqa chiqarishar ekan. Buni qancha dedingiz buni? Buni 180 ga 410 mi bu? Ha. Buni 100 ming qilib beramiz, 4 metr. Bu 100 ming so'm ha bu? 100 ming so'm. Arzon qanaqa variantlaringiz bor aka? Arzon variantlar. 3 metrligi bor, 75 ming qilib beramiz. 3 metrligi? 75. 2 metrligi bor, 2 metrligini 65 ming qilib beramiz. Arzon qanaqa variantlaring bor aka? Arzon variantlar. Arzon variantlar mana kichkinalar bor. Ha, ana shuni ko'rsak bo'ladimi? Hozir ko'rsatsak. Mana o'tib qolamiz mana. Dasturxonlar mana, dasturxonlar. Ha, to'r xil rasvetka. Aha. Tovara o'ralgich bo'ladi. To'r xil rasvetka. Ularni 22 dan qilib berdik. 22 dan qilib berdilar-a? Mana shu arzon variantlar aka. Mana ishlab chiqarish ham bor, Xitoy varianti ham bor, kim olmoqchi bo'lsa. Avion bor. 135 ga 135. Ularni 30 mingga qilib berdik. Abiyomga oladiganlar ham telefon qilishaversin, ha? Nechta bo'lsa abiyom qilib beraveradi. Bir kunlik sexni quvvat qanaqa ekan, nechta chiqariladi sex? Abiyomga ishlaydiganlar bo'lsa, shunaqa savollar ham bo'ladi-da. Kunda 100-100 ta chiqaraveradi. 100 ta 100 ta chiqarib beraveradi. Agar bir 500 ta zakaz bo'lsa, bir hafta deb yuklab bersa bo'ladi. Telefon nomeringiz necha ekan? 90lik. 90lik? 157. 157. 13. 13. 71. 71. Rahmat aka. Ha, aka, sog' bo'ling.